O'zbekiston mard o'g'lonlari, bahodirlar pahlavonlari, tinchligimiz chin posbonlari, bayramingiz bo'lsin muborak. Qayda bo'lmang yeru osmonda, tog'u dala, cho'l biyobonda, bu muqaddas ona makonda bayramingiz bo'lsin muborak. Vatan ishqi ko'nglingizdadir, yurt taqdiri qo'lingizdadir, nigohimiz yo'lingizdadir, bayramingiz bo'lsin muborak. Sizga taqsim botir yigitlar, olov yurak nodir yigitlar, ko'ksi qalqon chayir yigitlar, bayramingiz bo'lsin muborak. Aziz vatanimiz himoyachilari, barchangizni Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimiz tinchligi yo'lida amalga oshirayotgan ishlaringizga ulkan zafarlar tilayman. Yaqinlaringiz baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Yurtimizni himoya qilishdek sharafli burchni amalga oshirishda hech qachon charchamang. Boringizga shukur, aziz vatanimiz himoyachilari.